Bu dünyadaki işler zadi qandaq. Assalomu alaykum vatandoshlar. Rothschild ailesi ve Karl Marx'ning munosabati. Shayton diniga e'tiqod qiladigan, shaytonlar tarafidan tanlangan, to'liq ismi Meyer Amschel Rothschild degan bu odam 1744-yili Germaniyaning Frankfurt shahrida bir Yahudi oilasidan tug'ilib, Yahudilar Namratlar mahallesida cho'ng bo'lgan. Meyer Rothschild cho'ng bo'lishiga ergishib, intayin aqlliq, ziyrak, jafo mushaqqatga bardoshlik bera oladigan, har zamon dunyoning vaziyati ustida oldin kuzatish va yangiliklarga intayin qiziqib qolmasdan har qanday masalalar ustida davomli tahlil yurgizdi ekan. Shundoq tirishchanligi bilan Frankfurt shahrining ma'lum bir bankasiga ishchilikqa qabul qilinib qoldi ekan. Meyer Rothschildning ziyrak aqlliq farosatini kuzatib bayqagan bank xodimlarining amaldorlari Rothschild apandiga ixtisosshunoslik bilimlarini o'rganishga sharoit yaratib berdi ekan. Rothschild apandim bir tarafdan bankada xizmat qilgan bo'lsa, yana bir tarafdan ixtisosshunoslik, savdoshunoslik bilimlarini o'rganib mengishlan birga shu zamonda nurg'un boyvachchilar, amaldor, huquqdorlar qadimgi pullarni saqlashni, yig'ishni intayin yaxshi ko'radiganligini Rothschild apandim bayqab qolgan va bundaq tijorat to'g'risida qiziqish paydo bo'lgan. Pul masalasi kelganda dunyo bo'yicha menda qiziqadigan odam yo'q degan savolni o'ziga qo'yib, Meyer Rothschild apandim o'z oldiga pul tijorati bilan shug'ullanadigan, pulga yaraydigan qadimiy madaniy yodgorlarni ilib sotadigan bir shirkat qurdi ekan. Va shuning bilan qadimgi pullarni yig'adigan va shuning munosabatlik savdo tijoratini boshlab ketgan. Pul tijarati qilish jarayonida Germaniyaning Hessen podshosi, mening bilishimcha Germaniya ayni vaqtda kichik ko'p davlat bo'lib, Hessen Friedrich William podshoh bilan uchrashib qoldi ekan. Bu podshoh qadimgi pullarga intayin qiziqadigan bo'lib, ham o'zimi qadimgi pullarni saqlashni yaxshi ko'rdi ekan. Bu vaziyatni bayqagan Meyer Rothschild apandi o'zining sitvagan va topgan, to'plagan qadimgi pullarni hamda intayin qimmatlik, bahosi yuqori, topmoq intayin qiyin bo'lgan bu pullarni Friedrich William apandiga taqdim qilib etdi ekan. Bu ishdan intayin xushal bo'lib ketgan Friedrich William apandi Meyer Rothschild apandimni o'zining yordamchisi bo'lishga hamda bu podshohning iqtisodi va qadimgi pullarni va qadimgi madaniy san'at asar atiqalarni boshqaradigan xodimi qilib belgilaydi ekan. Friedrich William podshosi ayni vaqtida dadisi podshoh o'lgandan keyin, ya'ni Italiyaning Rim papalari belgilagan podshoh bo'lib hisoblanadi ekan. Meyer Rothschild apandim Friedrich William apandimning o'zining iqtisodiy xo'jayini qilib tayinlagandan keyin haqiqiy Rothschild oilasining asosi tiklandi ekan. Rothschild apandimning shu mezgilda 5 o'g'li bo'lib, 3-o'g'lining ismi Nassin ekan. Ya'ni to'liq ismi Nassin Rothschild. Rothschild apandim bu 3-o'g'li Nassinning intayin ziyrak ekanligini bayqab, bu o'g'lini ixtisosshunos qilib tarbiyalab chiqdi ekan. Va shuning bilan bu o'g'lini Angliyaning London shahriga avatdi ekan. Ya'ni Angliyada taraqqiy qilishni o'ylaydi ekan. Chunki Rothschild apandim Angliya davlatining shu mezgildan boshlab bosh ko'tarib taraqqiy qilayotganligini hamda Angliya xon jamiyatining kuchining zo'rayotganligini bayqaydi ekan. Uning ustiga Angliya ayol podshosi Elizabeth I mezgilida, ya'ni 1588-yili 8-oyning 8-kuni Angliya dengiz armiyasi bilan İspaniya dengiz armiyasi dengizda qattiq jang qilish orqali dunyoga xo'jayin bo'layotgan ayni zamondagi İspaniya dengiz armiyasini butunlay mag'lub qilib o'tgan ekan. Shuningdan keyin Angliya davlati, Angliya xon jamiyati kundan kunga hamma jihatdan taraqqiy qilishga boshlagan ekan. Shuning bilan Angliya davlati yer sharidagi orollarni bayqash, yer sharidagi dengizlarni kontrol qilish xo'jayiniga aylangan ekan. 18-asrning o'tirlariga kelganda Watt apandimning par orqali kuch hosil qilish, par energiyasini tadqiq qilib chiqqandan keyin Angliyada sanoat inqilobi boshlangan ekan. Shuning bilan Angliya davlati sanoatda tezdan taraqqiy qilishga boshlab 1805-yili 10-oyning 21-kuni
Angliya dengiz armiyasi bilan Fransiyaning Napoleonning dengiz armiyasi İspaniyaga yaqin bo'lgan bir dengizda qattiq jang boshlagan ekan. Natijada Fransiyaning dengiz armiyasi mag'lub bo'lib, Angliya dengiz armiyasi shuningdan keyin Yer shari dengizining 100 yillik xo'jayiniga aylandi ekan. Mushu mezgilda, ya'ni 1804-yili Frankfurtda asos tiklagan Rothschild apandimning 3-o'g'li Nassin Angliya davlatiga qadam tashlab, Rothschild oilasi mana mushu Angliya vaziyatidan yaxshi kuzatish ilib berib, fursatdan foyda olishni o'ylagan. U mezgilda Yevropada vaziyat tinchsiz bo'lib, Yevropadagi oqsumaklar va puldor boylar, xon jamoatlari Angliyaga ko'chishni boshlagan. Rothschild oilasi bilan munosabati intayin yaxshi bo'lgan Germaniyaning Hessen davlatining podshosi Friedrich William apandimmi Angliyaga keladi. Hozirgi Nyu-Yorkdagi dunyo savdo paychiki ayni vaqtida Yevropaning Gollandiya davlatida taraqqiy qilgan bo'lib, 19-asrning boshlarida Angliyaga ko'chishga boshlagan. 19-asrning boshlari yana hozirgi Nyu-York deb hisoblasak bo'ladi. Londonga ko'chib borgan William Friedrichning tonishtirishi orqali Angliyaning amaldorlari, boylari, millionlarlari, trillionlarlari ishqilib puli bor odamlarning hammasi Friedrich Williamning tonishtirishi orqali hammasi Nassin apandimni izlab pulga yaraydigan paychak bo'libmi Angliya davlatining tarqatgan davlat qarz chekini setib olish uchun Rothschild oilasining 3-o'g'li Nassin apandimni izlaydi. Nurg'un boylar, nurg'un amaldorlar iqtisodga munosabatli ishlarini Nassin apandimning boshqarib berishiga topshirib berdi. Rothschild Nassin apandim Angliyaga kelib, asosliq mablag'ini to'qimchilik sanoatiga sog'an bo'lib, u mezgilda Yevropa va dunyoning har qaysi yerlarida muqimsizlik vaziyati intayin keskin bo'lib, to'qimchilik rax mahsulotlarining bozori intayin bozor topgan. Rothschild oilasi yana Nassin apandim kichikdan tortib savdo iqtisodi muhiti cho'ng bo'lib, yana kelib Friedrich Williamning tonishtirishi bilan Angliyada intayin 100 obro'y tepib, Rothschild oilasining butun iqtisodini Angliyaga o'tkazish bilan birga cho'ng bir bankir bo'lib bosh ko'tarib chiqdi. U mezgilda Yevropaning har qaysi joylarida har xil urushlar bo'lib, nurg'un boylar shundoq urush orqali pul tepib taraqqiy qilish modaga aylangan bo'lib, Nassinmi bir qo'saq to'qiniga Yevropaning Germaniya, Fransiya, Shveysariya, Italiya qatorliq davlatlarda tarmoq banklarni ichib pul qarz berish tijoratini boshlaydi. Rothschild oilasi iqtisodda haddidan tashqari yuqori palakka chiqib ketgan vaqti bo'lsa, ya'ni 1815-yili 6-oyning 18-kuni Belgiyaning Waterloo degan bir yezidagi urushda natija qozongan. 1815-yili 6-oyning 18-kuni Belgiyaning Waterloo shahrida Napoleon Angliya boshchiligidagi ittifoqdosh armiyasi bilan keng ko'lamli hal qo'lg'ish jang boshlaydi. Tarixdagi bu bir cho'ng urushda Angliyadagi boylar, bankirlarning ansiraydig'ini navoda Angliya ittifoqdosh armiyasi bu urushda futurvasa, u chaqda butun boylarning, bankirlarning qo'lidagi Angliya davlatining davlat qarzi pulga yaramaydigan bir qog'ozga aylanib qoldi ekan. Agar Angliya davlati bu urushda g'alaba qozonsa, Angliyaning tarqatgan davlat qarzi qiymati necha yuz hassiga o'rlab ketar ekan. Mana bu butun boylarni, bankirlarni endişik saladigan hayat mamatlik vaziyatken. Yani Angliya armiyasi bu urushni futurvasa, Angliya davlati Napoleonga urush qarzi to'lab, qarziga bo'g'ilib ketadigan davlatga aylandi ekan. Mana shu mezgildagi Angliya danglik bankalarining birisi bo'lgan Rothschild Nassin apandim shu mezgilda o'zining aql parasitini ishlatish orqali dunyo iqtisodi g'azinasining cho'qqisiga chiqib ketgan. Tafsilotiga kelsak, 1815-yil 6-oyning 18-kuni Belgiyaning Brussel shahrining janubiga joylashgan Waterloo urushining oxirgi bosqichida Fransiya davlatining bosh qo'mondoni bu urushda futurib yetadigan vaziyatga yetib kelgan. Shu mezgilda Rothschild Nassin apandim eng ishonchli iqtidorliq bir odamni shu Waterloo urushining urush vaziyatini kuzatishga avatidi. Napoleonning urushda futurib yetadiganligini bayqab mo'lcharlagan bu odam at choptirib dengiz bo'yiga berib, intayin tez bir paraxodni kiraga ilib, kechilab Londonga yetib bordi. 1815-yil 6-oyning 19-kuni London shahridagi Grisiya uslubida silingan dunyo savdo paychak bozorida
Waterloo jang maydonidan xabar topgan Rothschild oilasining 3-o'g'li Nasin apandim Angliya davlatining setib olgan davlat qarzini butunlay setishni boshlaydi. Bahosi tuvallisimi sotaveradi. Nasin apandimning bu harakati Angliya davlatining paychak bozoridagi butun paychak savdogarlari, bankirlar, milliarder boylarni dahshat andishga soladi. Boshqa milliarder boylar, bankirlar shundoq faraz qiladiki, Angliya armiyasi Napoleonga uftir etibdi degan ko'z qarashga kelib, bundaq vahimlar texmo kengaydi. Agar Angliya armiyasi urushda uftir etmasa, Nasin nima uchun Angliyaning tarqatgan davlat qarzini sotadi degan tushuncha kelib, butun boylar Angliya davlatining davlat qarzini setishga boshlaydi. Buning bilan 1815-yili 6-oyning 19-kuni London paychak bozori shiddatlik bilan tuvallab, qo'rqinchli vahima paydo bo'lib, bir qancha soat ichida Angliya davlatining tarqatgan davlat qarzi pulga yaramaydigan axlatga aylandi. Ya'ni $100 paychak 0.5, ya'ni 5 tiyinga aylanib qoladi. 4 soat o'tgandan keyin Rothschild Nasin apandim darhol buyruq qilib, qo'l ostidagi xizmatchilar bo'lsin, banklar bo'lsin, butun iqtisodi bilan axlatga aylanib qolgan Angliya davlat qarzini setib olishga buyruq tushirdi. Angliya davlatining tarqatgan davlat qarzi butunlay Rothschild oilasiga o'tib ketdi. Bu vaziyatni anqiramay turgan insonlar yarim kun o'tgandan keyin urushda Napoleonning utirayotganligini biladi. Mana shu mezgilda Rothschild oilasi Angliya davlati va Angliya hukumatining xo'jayiniga aylandi. Davomi bor.